Mana o'sha boboni uyiga keldim. Ismlari Ashurboy. Xo'sh, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ashurboy, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmi? Rahmat, o'zing yaxshimi? Holat qanaqa bo'lgan bu? Ana shu yerdan shunaqa keldi. Mana ahvol, sharoit. Bir kambag'al odam, kambag'al odamni bu ishni qilish bu o'zi bir noto'g'ri. Qanday bo'lgan? Ana shu yerdan shunaqa qilib ko'tardi, ana bunaqa qilib. Ana shu ko'rpachani tagidan shunaqa qilib oldi. Ana dedi, oldi. Ana deb oldi, tamom, ha? Ha? Tergovchi aytyapti, ha, bu gapni. Ha. Tergovchi biladi o'zi qayerdaligini, shundaymi? Уголовник. Уголовник biladi qayerdaligini, shundaymi? Ha? Уголовник qayerdaligini, точка ni biladi o'zi, adresini. Ana shunaqa keldi, shunaqa ko'tardi ko'rpachani. Shunaqa oldi. Xo'sh. Ikkita коробка, bittasi ochiq, bittasi yopiq. Bittasi to'la, bittasi yarim. Bor. Mana bu yerda o'tiribman o'zim, ko'rib o'tiribman, o'shani oldi. Yo'q. Ha, u siz bilan u qanday bo'ldi? U bacha qayerga kelib o'tiruvdi? U o'sha Undan oldin. Undan oldin u kirib kelishi. Undan oldin kelib o'tirdi, u yerdan o'tirdi. Shu joyga o'tirdi, ha, Abu Bakr. Ana shu yerga o'tirdi. Ha, shu Abu Bakr shu yerga o'tirdi, xo'sh. Keyin siz bu yerga o'tirgansiz, bu yoqqa Yo'q, o'tirgansiz. mana shu yerga o'tirgandim. Siz ham o'sha yerda, siz yoningizga kelib o'tirdi-da. Ha, kelib o'tirdi. Ha, u значит taydan sizga gap berib o'tirib, taydan tashlaganda, значит. Shunaqa ko'rpani bu yerdan katta ko'rpani ustida oldi, ustida oladigan ko'rpani. Ha, keyin zaryadka qo'yay dedimi, nima dedi? Zaryadkaga qo'y dedi, ana yerdan olib zaryadkaga qo'ydi. Zaryadkaga qo'ydi, ha? Ha. Xo'sh. 5 minutdan keyin oldik zaryadkaga bilan chiqdik, ketdik. Birga chiqib ketdingiz ham. Ha, chiqdik, birgalashib borib karavotga o'tirdik. Ha, u Zaryadkasi zaryadkada tamom bo'libdi, ha? Ha, zaryadkasi tamom bo'libdi, ha. Zaryadkasi tamom bo'libdi, zaryadkaga qo'yay tog'a dedi, bobo dedi, ha dedi. Ketirib zaryadkaga qo'yishi bilan birgalikda 10 minutdan keyin kelib ular kiribdi. Ular ichki ishlardan kim kelyapti? Ismi nima, bilasizmi? Уголовник розыск, уголовник розыск kelyapti. Ismi nima ularni? Uchovi keldi. Ismini bilmaysizmi? Ismini bilan bitta qarabasharlarda xeshim bo'ladi, xeshim bo'ladi, bu kishi unday deb bahona qilib keldi-yu. Ichki ishlar, ha? Tashlab ko'rishani tagidan olibdi. O'zi kelib turib, именно shu yerga kiryapti, ha? Shu yerga kirdi. Eshikdan to'g'ri shu yerga kiryapti. Shu yerga kiryapti. Ha, значит aytilgan ekan, hammasi qonuniy qilganda ular o'zicha o'zi Shunday. Просто informatsiyani bu beryapti-yu, значит, shapa bosish kerak deyapti-yu, bosyapti. Ha. Ha. Bu коробка lar pachalon emas, yangi коробка bular. Yangi коробка. Sizni qo'l печать ingiz, unaqa narsalar yo'q unda. Hech narsam yo'q. O'zlari kelib ochdilar, ko'rpani ko'tardilar, ko'rpachani oldi. O'zi ular qo'li bilan ushladimi, shunday ushlab Qo'li qo'li bilan bilan? ushlab olib chiqib ketdi. Ha, значит bular o'zi tashlaganda. Ha, o'zi tashladi. Yaxshi. Bo'ldi, siz против emansizmi ijtimoiy tarmoqqa chiqarishimdan? Bemalol, давай, полный рост. Полный рост chiqaray, ha, ijtimoiy tarmoqqa. Siz roziligingiz bilan bu. Ha, ana ko'rib o'tiribsan-ku. Bo'ldi, siz roziligingiz O'g'lim bo'yicha qazib o'tkazib bilan, qisib o'tkazib, siqib o'tkazib bilan mana подгон qilib qo'ydi o'shani. Siz invalid odam. Ha, Invalid odamga shu ishni qilyapti. Shunaqa qilyapti. Necha yoshdasiz? Manmi? Aha. Man 76 yoshda. 76 yoshda. Hassoda Hassoda yuriysiz. yuribman. Hassoyingiz- qo'limdan. Hassoyingiz bor. Hassoda yuriydigan ana ichki ishlarning ahvoli nima qilyapti? E'tibor beringlar. Bu qayerni gapi bu? Ha? Keyin bo'yni ko'ryapti, bo'yni ko'ryapti, bo'yni ko'ryapti, spontum ko'ryapti-da. Hech narsa Spontum. chiqmayapti hech qayerda. Только ana yerdan chiqargan shu коробка, tamom. Qachongacha bu davom etadi? Bu kimdir chora ko'radimi? Tuman ichki ishlariga biron kishi chora ko'radimi yo yo'qmi? Yo дальше davom etadimi bu narsa? Endi shunaqa yo'lga o'tdimi endi bular? Qanday tushunish kerak? Bu ham hammasi emas. Ba'zi birlari ichki ishlarda ham yaxshilari bor, lekin hammasi ham emas. Ba'zi birlari lavozim uchun endi shunaqa yo'llarga o'tibdi. Yaxshi. Bularga endi qonuniy chora ko'rilsin, xizmat tekshiruv o'tkazib, полный доскональный mana ahvoli bu odamni, bu odamga наоборот yordam berish kerak, sharoitini taxlab berish kerak. Bu Jondor tuman hokimi qayerga qarayapti? Kambag'allik kamaygan deydi, kambag'allik ana sharoit вообще nol. Bu bunaqa sharoitda kim yashashi mumkin? Bu sharoitni kelib o'rganmaydimi bu tuman hokimi qayerga qarayapti? Bu yoqda ham свет i bormi? Holatini ko'raylik. Bor. Yo'q ekan. Tuman hokimi kambag'allarga yordam beringlar deydi. U kambag'allarni ichki ishlar endi bosishga o'tganmi? Bu nima? Mana sharoit. Buni qanday tushunish kerak buni? Bu sharoitni qanday tushunaylik biza? Mana tepalar zanglab ketgan, zaxda yashab o'tiribdi odamlar. Mana sharoiti bunaqa holatda. U qayerni gapi bu? Bu yoqlarda ham свет bormi? Bu yoqlarni ham yoqasizmi? Bu yoqlarni ham yoqasizmi? Bu tuman hokimi, именно Jondor tuman hokimi buni kelib o'zi shaxsan o'rganmasa, bunaqa xalqni arasida yurmasa, значит. Hammasi og'izda, hammasi nimada bo'lyapti? Qog'ozda-yu. Qog'ozda, tamom. Qog'ozda bo'lyapti-yu, lekin sharoitlarni o'rganmayapti bular. Bular kelib faqat fuqarolarni, значит, azob berish bo'lyapti. Mana. Shunaqa. Bunaqa sharoitda kim yashashi mumkin? Bu odam yana yaxshilik qilib uyiga odam qo'yganki, как yashasin, o'zini как sobiq ayoli masalan yordam beryapti. Чтоб yashashi uchun, nima deydi, fuqarolarga yana yordam beryapti qo'shimcha, lekin bu yordamni man olib ko'rganim yo'q. Hokim qani kim bunaqa yordam berganini eshitishimchada endi bu ham. Endi bu yoqni yoqasizmi? Bu yoqni yoqasizmi? Yo'q. Ana bu tarafni. Mana bu sharoit. Jondor tuman hokimi именно qayerga qarayapti? Kambag'allik qolmagan deb mana bu tarafni yoqing. Bu tarafingizni yoqing. Kambag'allik kamaytirilgan deb bu ichki ishlar kambag'allarni sharoitiga qaramay turib lavozim uchun mana shunaqa ishlar qilib yurgan ekan. Mana. Mana holat. Mana zax shunday yashab bo'lmaydigan holat. Mana. Mana shunaqa holat. Xo'sh. Holatni o'rganamiz, mana holat вообще dabdala. Endi kelib tekshirib, xizmat tekshiruv o'tkazib, iloji yetsa bu boboga yordam ko'rsatib, uylarni remont qilishga yordam berib, qanchalik yordam kerak bo'lsa yordamini ko'rsatib, o'zini oqlashini kutamiz. Holatni o'rganib chiqamiz ana. Bo'lmasa дальше ijtimoiy tarmoqqa chiqaraveramiz Jondor tumanini. Bu to'g'ridan to'g'ri Sharmanda kanaliga yuboriladi. Agar hozir bunga qonuniy chora ko'rilmasa, bu odamga yordam ko'rsatilmasa, polni hammasi откровенно ochiladi. Mana Jondor tumanini hokimini просто og'izda gapirishi, lekin amalda hech nima yo'q. Ana biza mana shunaqa holatlarni chiqaradigan ballardan bittasi. Hammaga rahmat. Bitta-bitta obuna bo'linglar. Rahmat. Obuna bo'lishda to'xtamanglar, ijtimoiy tarmoqqa biza chiqaraveramiz. Sharoiti qanaqa holat bo'lgan holatlarni ham chiqaraveramiz. Endi iloji yo'q. Iloji yetsa bu ichki ishlar qilgan ishi uchun ham, qilmishi uchun ham jazosini olishi kerak. Prokuratura qani nima qiladi? Buni orqasini yopadimi yo bularga qonuniy chora ko'rib jazo ko'radimi? Ko'ramiz ahvolni. Rahmat hammasi uchun.